Tijorat transporti bozorida 16 yillik tajriba bu shunchaki raqam emas, bu vaqt, sinovdan o'tgan sifat. Bugungi qahramonimiz tarixi aniq, konstruksiyasi puxta va eng muhimi bizning yo'llarda sinalgan model. Bu mashina stabil, ishonchli va ish tempini tushirmasdan tanaffussiz ishlaydigan qilib ishlab chiqarilgan. Bugun ko'pchilikni qiziqtirgan asosiy savollarni ko'rib chiqamiz. U real ekspluatatsiyada o'zini qanday tutadi? Qanday og'ir vazifalarni eplay oladi? Va nega bu format yillar o'tib ham o'z dolzarbligini yo'qotmadi? Tanishing, Phantom Mailer oddiy avtomobil emas, chuqur tarix va konsepsiyalarga asoslanib yig'ilgan avtomobil. Kapot ostida 2 litrli benzinli dvigatel bor. Uning eng asosiy vazifasi to'la yuk bilan shahar tirbandliklariga qaramasdan o'z vaqtida siz xohlagan darajada yuklaringizni o'zingizning manzilingizga yetkazib berish. Uni eng pul topadigan qismi, uni borti uzunligi 4 metr, salkam 4 metrligi uchun istalgan nostandart yuklarni ham tashisa bo'ladi. Mailer nozik emas, bu to'laqonli mehnat uchun yaratilgan mashina. Uni ramaga yig'ilganligi 2 tonna yukni bemalol ko'tara olishga mo'ljallangan. Bu katta tanani qishni qorlaridan, kuzni yomg'irlaridan sizni xavfsiz to'xtatish uchun ABS tormozlar bilan jihozlangan. Xitoyning Chaoyang ballonlari bilan jihozlangan, starti juda tez, razgonini gapirmasa ham bo'ladi. Uni uzatmalar qutisi avtomobil bilan shunaqa darajada tandem qilib bog'langanki, avtomobilni to'laligicha his qilish imkoniyatini beradi. Kabinaga o'tiramiz. Bu yerda ortiqcha kerakmas narsalar yo'q, lekin hamma narsa mantiqan to'g'ri joylashtirilgan. Torpeda sodda va tushunarli, ko'z chalg'imaydi. O'rindiqlar uzoq yo'lda belni og'ritmaydigan qilib ishlangan. Haydovchi charchamasa, ish shunchalik unumli bo'ladi. Ishchi mashina degani quruq temir degani emas, komplektatsiyada haydovchining jonini rohat qilish uchun kerakli narsalar bor. Radio va Bluetooth multimedia kun bo'yi kayfiyatingizni ko'tarish uchun va konditsioner pechka qishda issiq, yozda muzdek qilish uchun sizga xizmat qiladi. Phantom Mailer bu shunchaki transport emas, bu sizning biznesingizdagi eng ishonchli hamkor. U sizdan ortiqcha e'tibor talab qilmaydi, aksincha, u sizga ishlab beradi. Agar maqsadingiz barqarorlik va natija bo'lsa, Phantom Mailer sizning tanlovingiz.